Bir kuni Sulaymon alayhissalom o'zlarini sahobalari bilan o'tiruvdilar. Bir kishi o'tib qoldida Sulaymon alayhissalomning oldilarida o'tirgan bir kishiga qovoqlarini solib o'tdilar. Haligi odam qo'rqib ketdi. Ey Allohning rasuli, bu qovoq solayotgan odam kim? Juda qo'rqinchli ekan dedi. Bu meni birodarim, jon oluvchi farishta Azroil dedilar. Haligi odam qo'rqib ketdi. Endi kimdir ham sizga o'zi qovog'ini solib o'tsa ham qo'rqib ketasiz-da o'zi. Bu jon oluvchi farishta Azroil birodarim dedilar. Ey Allohning rasuli, men qo'rqib ketyapman. Shu menga yomon qarab o'tdilar. Menda biror bir ishlari bormikin deb qo'rqib ketdi-da. Shu buyuring, biror joyga meni ketkizib yuboring. Sulaymon alayhissalom duo qildilar, shamolga buyurdilar. U kishini uchirib Hindistonga olib borib qo'ydi. Ozgina vaqtdan so'ng jon oluvchi farishta Malakul Maut Sulaymon alayhissalomning oldilaridan o'tib qoldilar. Ey birodarim, boya meni oldimda o'tirgan sahobamga qovog'ingizni uyib o'tdingiz. Tinchlikmi dedilar. Nima bo'ldi o'zi dedilar. Shunda Azroil alayhissalom aytgan ekanlar: Alloh menga buni jonini Hindistonda olasan degandi. Bu nima qilib siz oldingizda o'tirgan ekan deb hayron bo'ldim. Hindistonga borib turdim, o'zi keldi, jonini oldim dedilar. Demakki, mana shu ish bilan shu darajada daqiq shug'ullanuvchi zot bu Malakul Maut, jon oluvchi farishta.